Scholz Rossiyaga qo'yilgan sanksiyalar qachon olib tashlanishini aytdi. Moskva Kiyev bilan o'zaro maqbul tinchlik kelishuviga erishmaguncha Yevropa ittifoqi Rossiyaga qarshi cheklovchi choralarni bekor qilmaydi. Bu haqida Germaniya kansleri Olaf Scholz aytib o'tgan. Ukraina bilan adolatli kelishuvga erishilmaguncha biz kiritilgan sanksiyalar bekor qilinmaydi. Kiyev nuqtai nazaridan qanday kelishuv adolatli bo'ladi? Buni faqat Ukrainaning o'zi aniqlashi mumkin. Yevropa ularga ukrainaliklarga buyruq bera olmaydi va bunday niyat ham yo'q, dedi Scholz. Shu bilan birga Scholz Ukrainada xohishiga qarshi ish qilish mumkin emasligini ta'kidladi. O'tgan. Germaniya kansleriga ko'ra u bu haqida Rossiya prezidenti Vladimir Putinga ham bir necha marotaba aytgan. Eslatib o'tamiz, kecha 16-iyun kuni Germaniya kansleri Olaf Scholz, Fransiya prezidenti Emmanuel Macron, Ruminiya prezidenti Klaus Johannis va Italiya bosh vaziri Mario Draghi Kiyevga keldi. Ular Kiyev viloyatining Irpin shahrida bo'lib, urush tafsilotlarini ko'zdan kechirdi. So'ng prezident Vladimir Zelenskiy bilan uchrashdi. Safardan asosiy maqsad Ukrainani qo'llab-quvvatlashni ko'rsatishdir.